Pokistonda bir kunda har 1000 kishiga 23 ta gazeta chiqar ekan. Har 1000 kishiga. Musulmon mamlakatda, endi Pokiston ham aholisi ko'p, musulmon mamlakat. Bir kunda har 1000 ta odamga 23 ta gazeta chiqadi. Singapur degan davlat bor, kichkinagina, bilasiz, o'zi mamlakat kichkina davlat mamlakat hisoblanadi, shahar davlat. Singapurda 1000 kishiga 360 ta gazeta chop etiladi. Musulmonni manaman degan davlatida 1000 kishiga 23 ta gazeta. Lekin Singapurning o'zginasida 360 ta gazeta nashr etiladi. Shuni xalq o'qigani uchun. U bizga o'sha olib borib gazetaga go'sht o'rib yuborayotgani yo'q. U gazetaga damoyni o'rib yuborayotgani yo'q. U gazetani olib borib hali ostiga solib o'tirishga solib yo'q. O'qiyotgani uchun, talab borligi uchun shuncha gazeta ishlab chiqaryapti. Buni hisobga olish kerak. Ana endi Buyuk Britaniya, Angliyada yangi chop etiladigan kitoblar soni har yili million kishiga 2000 ta kitob chiqadi. Million kishiga 2000 ta yangi kitob yozilib chiqadi. Misrda esa har million aholiga 20 ta kitob chiqadi. Bo'lmasa Misrda islomda hozir qaynagan joyi. Al-Azhar universiteti bor, olimlarning makoni bor, lekin joriy kitoblardan, bor kitoblardan tashqari yiliga 20 ta yangi kitob chiqadi. Million kishiga 20 ta. Lekin bu yoqda Britaniyada million kishiga 2000 ta. Xitoyga borib kelganlar aytyapti. Xitoyga borib kelganlar xitoyliklarni kitob o'qishini aytyapti. Bosh ko'tarmaydi bular kitobdan. Bo'sh qolsa bo'ldi, faqat kitob o'qiydi. Qayerda bo'lsa faqat kitob o'qiydi, ommatan shunday. Kitob o'qiydi. Shuni ko'rib kelyapti. Dunyoni egallamayaptimi Xitoy? Qaysi bozor qoldi Xitoyning moli kirmagan? O'sha molni ishlab chiqarish uchun kalla kerakmi? Ilm kerakmi? Bu o'z-o'zidan osmondan tushib Xitoy uni butun dunyoni ta'minlab berayotgani yo'q. Shuni ixtiro qilyapti, stanogini yasayapti. Qayerga bormang Xitoyning stanogi. Bu stanokni ishlab chiqarishga ilm kerakmi? Hazilakam bilim kerakmi? Mana nima uchun musulmonlar orqada qolayotganini sabablari. Biz musulmonlar orasida bilimni tarqata olmayapmiz. Mana endi ishlab chiqarishga bir narsaga qaraylik. Mana shu mamlakatlarda, zamonaviy dunyoda bir ma'lum bir mamlakatda ilm-fan qanchalik rivojlanganini eksport qiladigan eng yuqori texnologiya vositalari sonidan bilsa bo'ladi. Eng yuqori texnologiya degani yangi ishlab chiqaradigan asbob uskunalar. Mana zavodlarni ko'rib hozir hayratda qolyapmiz. Yigitlar baraka topsin, olib kelyapti, tashkil qilyapti shunday stanoklarni. Qayerniki? Hammasi xorijniki, hammasi g'ayriddin mamlakatlarniki. Masalan, Pokiston davlatining bir yillik eksport tovarlarining 1% yuqori texnologiyalarga to'g'ri keladi. Endi Saudiya Arabistoni, Marokash, Kuvayt, Jazoir, shu mamlakatlarning eksportini agar 100 ta deb olsak, 0,3% yuqori texnologiyada ishlab chiqarilgan. Qolgani hammasi eskilik. Qolgani hammasi eskilik. Singapur degan boyagi kichkina mamlakatda 58% mahsulot eng yuqori, eng yangi texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. 58 qayerda-yu, 1 qayerda? 0,3 qayerda? Kichkina mitti davlat chiqarayotgan narsasi. Endi ularni bir puliga ham bir qaraylik. Yalpi ishlab chiqarayotgan mahsulotiga. Qiziqarli ma'lumot shundaki, Islom hamkorlik tashkilotining 57 ta a'zosining bir yillik umumiy ichki ishlab chiqargan mahsuloti 3 trillion dollarga bormas ekan. Yaqin 3 trillion dollar ekan 57 ta mamlakatni yalpi ishlab chiqargan narsasi. Endi birgina Amerika Qo'shma Shtatlarining ichki yalpi mahsuloti 18 milliard trillion dollarni tashkil qilar ekan. 18 trillion, 3 trillion bilan 18 trillion. Xitoyniki 12 trillion, Yaponiyaniki 4,2 trillion, Germaniya bo'lsa bir yilda 3,5 trillion dollarlik mahsulot ishlab chiqaradi. Bizda 57 davlat bir bo'lib bitta Germaniyaning mahsulotichalik narsa ishlab chiqarilar ekan. 57 ta musulmon davlatiniki, azizlar. Ana endi xulosa bilan qaraydigan bo'lsak, butun dunyo umumiy mahsulot hajmiga nisbatan musulmon dunyosi juda ham kam mahsulot ishlab chiqaradi. Buni ostida esa ilm fanning qoloqligi yotadi. Biz ilm fanga e'tibor qilmay qo'ydik. Baraka topsin yurtboshimizga rahmat. Mana oxirgi 2 yil ichida bir necha o'ndan ziyod universitet ochildi. Nima uchun kuyib pishib universitet ochilyapti? Ko'paysin, xalq o'qisin. O'zbekning bolasi, O'zbekistonning bolasi ilm o'rgansin. Kashfiyotlar qilsin. Bir paytlar bobolari bu elning 1000-yillarda Xorazm xonligida mexanik robot yaratgan ajdodlarimiz bor bizni. Biz faqat maqtanyapmiz xolos. Buxoriyda avlodiman, Termiziyda avlodiman, Xorazmiy meniki, Buxoriy meniki, Samarqandiy meniki, bizu meniki deb talashyapmiz. Ular tirilib kelsa, bular meniki dermikin? Savol. Biz-ku meniki ular deb talashib yotibmiz. Lekin ularni birortasi tirilib kelsa, bular meniki dermikin? Qaysi birimiz shu zotlarga munosib ilm fan uchun harakat? Bizga to'y kerak. Bizga qo'y kerak. Bizga orzu havas kerak. Bizga qimmatbaho mashinalar, kimozarga musobaqalar, ana yerda yo'lni, katta yo'lning nariyog'ida urishtirilayotgan itbozorlar, uloq tashlashlar, bizga mana shunaqa narsa kerak. Chilimxonalar kerak, ilmxonalar emas. Mana holat qay darajaga borib yetdi. Bundan buyoqdachi, palonchi bolangni o'qit desa, nima ekan, kontrakt qimmat bo'lib ketdi. Endi boyni bolasi o'qiydigan bo'libdi, kambag'alni bolasi o'qimaydigan bo'libdi. So'rab ko'ringchi, kontrakti nechi pul ekan? 9 million, 12 million, 5 yilga borsa 60 million. Bismillah deganda 100 millionlik mashina minyapmiz u. Bismillah deganda. U nariyog'ini qo'ying. Mayli, qarshiligimiz yo'q. Allohning bergan ne'mati, mashinani ham minish kerak, uyini ham solish kerak, lekin birinchi xarajat ilm fanga, farzandlarni ilmiga, taraqqiyotiga ahamiyat bermas ekanmiz, biz ertangi kun kelajak kimni qo'lida? Kelajak ilmnikida. Kimda ilm bo'lsa, kelajak shuniki bo'ladi. Bundan buyog'ida ilmli odam. O'ylab ko'ring, mana shu qo'limizda telefon. Ichida nima balolar bor, a? Nima narsa yo'q. Bu mana shu mag'ribdan mashriqqacha bo'lgan hamma ma'lumotni ichkariga joylab qo'yibdilar. Qayerdan kelyapti? Bitta mikrochip degan narsani ichiga qancha narsani joylab qo'yibdi. Biz buni hali yo'lini ham topolmay yotibmiz. Qayerini bosishni ham bilmaymiz. Bitta texnika olib kelsak, tuzukroq uyga hali maishiy xizmat qiladigan, o'chirib yoqishni ham bilmaymiz. Ustasini chaqirish kerak. O'shani bir paytlar bizni bobolarimiz kitoblarga tenglamasini solib, formasini ishlab chiqarib berib ketgan edi aslida. Lekin afsuski, biz bugun orzu havasni qurboniga aylanyapmiz. Moli dunyoni hirsiga aylandik, xorisiga. Va biz ilmga bo'lgan muhabbat, farzandlarimizni ilmga bo'lgan harakati, bu narsani unutib qo'ydik, azizlar. Tug'ilgan kunni mana bunday qilib rivojlantirib qilib berayotgan ota-ona farzandiga kezi kelganda bitta kitob olib berishga, qo'shimcha 2 soat dars qildirishga ahamiyat qilmayotganimiz, bu biz uchun musibat, bu biz uchun achinarli holat. Musulmon dunyosi afsuski moli dunyoning, orzu havaslarning va hasadning qurboni bo'lib, ana shunday ilmlardan yiroqda qolayotganimiz bizning uchun katta musibat.